Nazarımda o çetkede hizmet kılıyetkenlerge İlhom canlı gapları çınarlı bulmadı şekil. Biz bu yerge taam yegani keganimiz yok. Kul işlegani keganimiz yok. Bu yerge şayhı şaharları, şayhı ham kışlağları dip şayh hazretlerinin hürmetlerinden keldik. Üssüm pul bir kelle kant bitti mulle dedi. Mana 5 sekund atrofga quloq tutingchi, 5 sekund. Hozirgi bu tinchlikni qadrini Ukraina xalqidan so'rang. Rossiya xalqidan so'rang. Voy ana bu, voy ana bu, voy benzin oshib ketdi, voy gaz oshib ketdi. Faqat bir soatini menga ajrat. Nimaga namoz o'qimayapsiz? Mani vaqtim yo'q. Insof sari bo'lardi. Adolat bo'lar. Bir soat ajratib namoz o'qimagan banda 12 soat namoz o'qiydimi? Erkakni siydik keladigan joydan ayolni siydik keladigan joyga kirgizdi. Oyam tug'ib qo'yuvdi, xotinim tug'uvdi. Bir banka sut beringlar ukamga deb chiqdimi? Huzuriga borganda 60 ta dardizni sug'urib olib, 60 ta shifoni tiqadigan qayerda professor bor? Shuning uchun 60 voylar, 70 voylar tug'ilgan ularda. Hozir hammamiz kasal mana shu yerda. Hammamiz hozir banisaga borsak, 2 ta 3 ta dardni shunday chiqarib beradi. Gap bugun bo'lmasa ertaga navoralarimiz kelib sochig'i yoyib yonimizda yotib turadi. Lekin shayx hazratlarining kitoblarini o'qing. O'zingizni vatandoshingiz, O'zbekistonning faxri ustozimiz Alloh rahmat qilsin, mana shu narsani kitoblarda yozgan. O'sha iftor dastirxoniga roza tutmaganlar ham boryapti qaysidir bet bilan. Faqat munofiqligingni tan olgin. Men munofiqman degin, tan olib qo'ygin shu narsani. Men nafsimni quliman, shaytonning malagiman degin. Uni shoshayotgani nos chekishga shoshayapti, sigaret chekishga shoshayapti. Tabiat ko'tarmaydi, qo'ying shu ishingizni. Yo'q, men hozir qo'ying, men hozir miyam otilib ketay deyapti. Shartda gilammi, namatni ko'taradi, tufi deydi, sani iftoringa ham, o'zingga ham deb tupurib ketadi. Nega novvoylar boy emas? Kechayu kunduz tinimsiz tandir tagida chiqmasdan non yopadi. Eng ko'p mehnat qiladiganlar shu. Butun hamma yog'ingni sarf qilasanmi? Xona vayron bo'lib kapangado bo'lib qolasan, bitta qurbonlik qilsang, yaxshi bo'ldi qoraga sizni ko'rib qolganim deydi. Yuring bu yoqqa bitta maslahatingiz bor deydi. Bitta kichkina qo'zini ko'rsatyapti, bakalashkadaymi bo'yi. U qo'zi bechora Surxondaryodan peshkom kelgan, zo'rg'a turibdi. A pilsurotda siz buni ko'tarib o'tasizmi? Sizni bu ko'tarib o'tadimi dedim. Madinai Munavvaraga masjidga kirib ketayotganda nos tashayotgani kirdi. Buni yurak dorisi deb gumon qilamizmush. Qandoq gumon qilsang qilaver, yurak dorisi emas, u nos voyu. Eng yomoni, eng ashaddisi o'sha odamlar vodiydar ekan. Lekin hozirda viloyatni nomini aytib bo'lmas ekan, bu jinoyat ekan bu. Mana 100 metr nariyoqda Rasululloh turibdilar. Rasulullohning huzurlarida shu ishni qilishga uyalmaysizmi? Yetaman, betiga yetaman. Sen palat hajga bordingmi? Hazdan kelib ham chekayapsanmi? Seni padaringa la'nat deb ayta olaman. Betiga aytaman. Yuvaravermanglar. Pul topib chekadigan otaylarni. Telefonni yoqib olib, ayoli bilan selfie qilyapti. Qarang, bir metr. O'chir dedim. O'chir, kimni huzurida turibsanmi? Qayerda turganingni bilasanmi? Baqirib yordimdan chidab bo'lmaydi-da bu qilayotgan ishlarga. Shu sizlar yurgan ko'chalarda bir paytlar shayx hazratlari yurgan. Bir paytlar ilm o'qigani qatnagan mana shu yerda. Qatnagan sizlarni haqiqlarga duo qilgan musofirchilikda yurganlarda sizlarni haqiqlarga duo qilgan shayx hazratlar o'sha zotga munosib bo'lish kerak. O'sha zotga qayerdansiz deganda buloq boshidanman. Hozir mana bu uydagilarga kirmadi nazarimda. Kulishib gaplashib o'tiribdi. Bilmadim men bu yerda maymun o'ynatyapmanmi yo bir askiya qiyoq qilyapmanmi bilmadim. Har holda kulib o'tirdi.